Assalomu alaykum, Sukut Ruskani muxlislari. Ko'pchilik talab istagiga qarab bu velosipedimizni обзор qilib beramiz. Aynan bu velosipedimiz juda talab, hozirgi kunda juda serob bo'lib turibdi. Bu modelimizda eng qizig'i ham elektr motor, ham velosiped desang oddiy velosiped. Og'irligi velosipeddan hech qanaqangi разница qilmaydi, chunki buni motori шестерёнка li original motor bo'ladi. 350 vatt, 48 volt, 12 amperli akkumulyatorda tortishlari ham 35 tezlikka chiqadi. Orqa charxida pedal tepmoqchi bo'lsalaring 7 xil скорости bor. Agar elektrda harakatlanmasang 3 xil скорости bor elektrda, ya'ni 20, 25, 30 shunaqa chiqadi. Bluetooth kolonka kattasidan qo'yilgan, telefonga зарядная подставка, kalit yoqamizda. Chizmasini qaranglar, вообще uzun. Plastmassa qanotda, quyosh batareykali fonar. Xo'p, o'ta konteyner, только починили. Xo'p, bu yerda yana zaryadini foizini ko'rsatib turadi. Kaska bonus, akkumulyator juda zo'r. 20 ga 4 unaqa balon. Fonarlarni yorishib bitta ko'rsa. Xullas, bu modelimiz bir zaryadi bilan, masalan, mana 30 kilometr yursa, bunda 40 yuradi, bunda 50. Shunaqangi holatda yuradi. Original amortizator kattasidan qo'yilgan. Keyin yana nima aytilishimiz qoldi bu modelda? Bemalol 100 kilo ko'tarsa bo'ladi. Bizdan naqd savdo orqali bu skuterimizni 455 dollarga xarid qilsangiz bo'ladi. Bu modelimiz Yevropaga eksport bo'lgan modellar toifasiga kiradi. Talab juda zo'r, bilasizlar, Yevropada bu modellarni yurgan akalarimiz juda yaxshi biladi. Katspasini yurib tekshirib ko'ramiz sizlar bilan birga. Oho, tortish olma вообще chopga tortadi. Yomon tortar ekan. Неудобный-da bitta qo'lda videoga olgani. Ammo tortishi мощный ekan. Mana bag'dan ko'rinish qismlari modelimiz. Hamma yo'g'i to'liq aytiladigan umiddaman. Kimga shunaqangi skuterimiz zarur bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa ishdan bitkazib beramiz. Sotuvda bor inshaalloh. Undan tashqari bizda tomli modellarimiz, muraviylarimiz, ikki oyoqli kichkina skuterlarimiz, veloskuterda boshqacha modellari, mana velosiped boshqacha modellari, boshqa muraviylar kichkina modellari. Har xil modellar mavjud. O'zimizga aloqa chiqsangiz ishlarni chiroyli qilib bitkazib beramiz.